Ko'ramiz. Bizga burchak zarbasi namoyish etilsa yaxshi bo'lardi. Xo'sh. Gap yomon emas edi. Xayrli oqshom, kech hammaga. Bugungi futbol bir ajib bo'ldi. Sharh ham juda bir ajib bo'ldi va mana shu sharhni ma'lum bir daqiqasida kutilmagan bir holat ro'y berdi va bir chiroyli bir starali singlimizni ekranda ko'rsatishganda man o'zim fikrimni bildirdim. Bu o'yindan ko'ra mana shu singlimizni ko'rsatsanglar yaxshi deb. Hozir mana otalari va akalari bilan birgalikda kelishdi mani oldimga. Ijtimoiy tarmoqlarda bildirilayotgan fikrlar singlimizga biroz qattiqroq ta'sir qilibdi. Man shu fursatdan foydalanib ularni oilalaridan man chin ko'ngildan от души uzr so'rayman, ko'ngillariga tegib qo'ygan bo'lsa, chunki o'zimni ham qiz farzandim bor va bu holat qanchalik qattiq botganini man sezib bilib turibman va sizlardan shu narsani iltimos qilaman. Iltimos, bunaqa targ'ib qilmanglar bu narsani. Man o'zimni singlim ekanman, tanir ekanman bu insonlarni, bu oilani. Shuning uchun, так что man ham bu oilani защита sidaman.